أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Maide suresi 2. Nahayeti şefkatlik, tolumu mihriban Allah'ның ismi bilen başlayman. Özlerini İsa aleyhisselamның ägeç küçüleri davagın Hristiyanlardan mu, İsrail avladıdan ağandek peygamberge itaat qilish, onunğa yardam qilish ve onu qollab quvvatlash haqida mahkam ahdi ağan idik. Amma ulamı xuddi Yahudilarga o'xshashla o'z dinini o'zgartiribdi. İncilde özlerge qılınğan nasihatning bir qismini unuttidi ve amal qilmadi. Şunu ularning orasiga qiyomatga qadar davom qiladigan o'shmanlikni va dushmanlikni soldi. Qiyomat kuni Alloh ularga barliq qilmishlarini bir-birlab aytib beradi va shuningga asosan ularni jazolaydi. Ey Yahudilardan va Hristiyanlardan bo'lgan ahli kitob, Tavrat va Injil qatorliq kitoblaringlarda sizlar kishilardan yushirgan narsalarning nurg'unini sizlarga oshkora bayon qilib beradigan ve nurg'unini foydasi bo'lmaganlikdan bayon qilmay o'tib ketadigan elchimiz Muhammad alayhissalom keldi. Haqiqatan sizlarga Alloh tarafidan nur ve Qur'oni Karimdan iborat ro'shan kitob keldi. Alloh bu ro'shan kitob orqali Allohning roziligini izlagan kishilarni nijotlik yo'llariga yetaklaydi. Öz irodasi bilan ularni kufrning qorong'uliklaridan iymonning yo'riqligiga chiqaradi va ularni haq diniga muvaffaq qiladi. Alloh Meryem oğlu Mesih'tur davagan Hristiyanlar haqiqatan kafir bo'ldi. Ey payg'ambar, Hristiyanlarning ichidagi ashu nadonlarga aytqinki, agar Mesih sizlar da'vo qilayotgandek rostli iloh bo'ladigan bo'lsa, o'ziga, onasiga va barliq insonlarga kelgan o'limni to'sib qola olgan bo'ladi. Mesihning onasi Meryem o'ldi. Mesih onunga kelgan ajalni to'sib qololmadi. Hatto o'ziga kelgan ajalni to'sib qololmaydi. Chunki o ikkisi Allah'ның bendilerinden idi ve beşiği kelgen halakettin özünü qoğdap qalanmaydı. Mana bu Mesih bilen onisi ikkisinin başka insanlarga o'xshashli insan ekanligining dalilidir. Osmonlardagi, zimindagi ve ularning orasidagi mavjudotning hammasi Allah'ның mülküdür. Allah xohlagan narsani yaratadi ve paydo qiladi. O hamma narsaga qodirdir. Yahudilar ve Hristiyanlar biz Allah'ның oğulları ve onun yaxşı kögen kişilerdirimiz dedi. Ey peygamber, ularga aytqin ki, undaqda Allah nima uchun sizlarga gunohinglar tufaylidan azob qiladi? Agar sizlar Allah'ның yaxşı kögen kişileri bo'lsanglar, Allah sizlarni hargizmi azoblamagan bo'ladi. Chunki Allah faqat o'ziga itoat qilgan bandalarini yaxshi ko'radi. Aksicha sizlarmi barliq odam avlodiga o'xshash Allah yaratgan inson. Yaxshi amal qilsanglar uning mukofotini ko'rsizlar. Yaman ish qilsanglar uning jazosini tetiysizlar. Allah xohlagan odamga mag'firat qiladi, xohlagan odamga azob qiladi. Chunki Allah hammaning egisi bo'lib, o'zi xohlagancha tasarruf qiladi. Hamma Allohning dargohiga qaytadi. Shu chaqda bandalarining orasida adolat bilan hukm chiqaradi. Har kimga qilgan yaxshi yomon amaliga yarasha mukofot yoki jazo beradi. Ey ahli kitob, sizlarning bizga xushxabar berguchi va ogohlantiruvchi kammagan edi deb turolmasliginglar uchun Meryem o'g'li Isodan keyin payg'ambarlar uzilib qolgan bir zamonda rostli sizlarga haqiqatni, hidoyatni bayon qilib beradigan elchimiz Muhammad alayhissalom keldi. Sizlarga payg'ambar kelgandan keyin iymon etmaslikka hech qanday uzranglar qolmadi. Haqiqatan sizlarga Alloh tarafidan iymon etganlarga jannat bilan xushxabar berguchi, İmandan baş tartqanlarni do'zax azobidan ogohlantiruvchi payg'ambar keldi. Allah asi gunohkorlarni jazolashda va yaxshi mu'minlarni mukofotlashda har narsaga qodirdir. Ey payg'ambar, shuni aslaginki, o'z vaqtida Musa alayhissalom qavmiga mundoq degan edi. Ey qavmim, Allohning sizlarga bergan ne'matini aslanglar. Allah aranglardan nurg'un payg'ambarlarni barliqqa keltirgan. Sizlarni Fir'avnning zulmidan qutuldirgandan keyin ichinglardan sizlarni boshqaradigan podshohlarni chiqargan. Jahon ahlidan hech kimga bermagan turli ne'matlarni sizlarga bergan edi. Ey qavmim, Alloh sizlarga kirishni buyurgan muqaddas zimin Baytul Muqaddasga kiringlar. U joydagi kofirlarga qarshi urush qilinglar. Ular bilan urushdan qo'rqib, orqanglarga chekinmanglar. Bo'lmasa, dunyo va oxiratda ziyon tortquchilardan bo'lib qolasizlar. Ular, ey Musa, muqaddas ziminda nihoyatda kuchli bir qavm bor. Ular bilan urushga bizning kuchimiz yetmaydi. Ular chiqib ketmaguncha biz u yerga hargiz kirolmaymiz. Ular u yerdan chiqib ketsa cho'qim kiramiz dedi. Allohdan qo'rqadiganlardan bo'lgan
Allohga va uning payg'ambariga itoat qilishdan iborat Allohning katta ne'matiga erishgan ikki odam Isroil avlodiga ashu kuchli qavmga shaharning darvozasidan hujum qilib kiringlar. Agar sizlar darvozadan hujum qilib kirsanglar, cho'qim g'alaba qilasizlar. Agar sizlar Allohning payg'ambariga va u zot olib kelgan dinga iymon keltirgan, islom shariatiga amal qiladigan haqiqiy mu'min bo'lsanglar, Allohga tayininglar dedi. Musa alayhissalomning qavmi uningga: "Ey Musa, ashu kuchli qavm shu shaharda bo'ladi ekan, biz u shaharga hargiz kirmaymiz. Shuni sen Rabbing bilan birga berib, ikkinglar ular bilan urushinglar. Biz urush qilmay bu yerda o'ltirib turaylik" dedi. Bu Yahudilarning o'z payg'ambariga qilgan osiyligining ifodasidir. Musa Rabbiga iltijo qilib mundoq dedi: "Ey Rabbim, shaksizki men o'zimdan va qarindishimdan boshqasiga ega bo'lolmayman. Biz bilan bu fosiq qavmning orasini ayirib etgan." Alloh payg'ambari Musa alayhissalomga mundoq dedi: "Ashu Yahudilarning muqaddas zaminga kirishi 40 yilgacha cheklanadi. Bu jarayonda ular zaminda odishib yuradi. Ey Musa, Rabbining itoatidan chiqqan bu qavm uchun qayg'urmagin. Ey payg'ambar, Isroil avlodiga Odam alayhissalomning Hobil va Qobil deb atiladigan ikki o'g'ilning qissasini aynan bayon qilib bergin. Bu haq xabardir. O'z vaqtida bu ikkilan qurbonlik qilgan edi. Qobil taqvodor bo'lganligi uchun Alloh uning qurbonligini qabul qildi. Qobilning qurbonligini qabul qilmadi, chunki u taqvodor emas edi. Qobil Hobilga hasad qildi va uningga "Men seni cho'qim o'ltiraman" dedi. Hobil uningga radiya berib, "Alloh faqat taqvodor bo'lgan kishilardan qabul qiladi" dedi. Hobil qarindishi Qobilga vaznasiyat qilib yana mundoq dedi: "Agar sen meni o'ltirish uchun menga qo'l uzatadigan bo'lsang, men seni o'ltirish uchun qo'l uzatmayman. Chunki men olamlarning Rabbi Allohdan qo'rqaman. Men haqiqatan sening meni o'ltirganlik gunohingni va buningdan ilgirki gunohlaringni yudib, Rabbingga qaytib, do'zax ahlidan bo'lishingni tilayman. Zolimlarning jazosi ana shudir." Nihoyat Qobilning nafsi uningga o'z qarindishi Hobilni o'ltirishni chiroyli ko'rsatdi-da, uni o'ltirib tashladi. Qobil shuning bilan o'zining oxiratlikini dunyoligi uchun setib etib, ziyon tortganlardan bo'ldi. Qobil o'z qarindishi Hobilni o'ltirgandan keyin uning jasadini qandoq qilish to'g'riliq g'angirab qoldi. Shuning bilan Alloh uning qarindishining jasadini qandoq ko'mishni ko'rsatish uchun bir qog'a avatdi. U qog'a Qobilga o'likni qandoq ko'mishni o'rgatmoqchi bo'lib, bir o'lik qog'ini ko'mish uchun yerni ko'lavatdi. Qobil buni ko'rib ajablangan holda: "Voy isit, men qarindishimning jasadini ko'mishdi, mushu qog'ichilikmi bo'lolmabdi-mango" dedi va qarindishi Hobilning jasadini ko'mdi. U ziyon tortquchilardan bo'lgandan keyin Alloh uni hasrat nadomat qildirish bilan jazoladi. Shu qotillik jinoyati sababli Isroil avlodiga shunday qonun belgiladiki, kimki nohaq odam o'ltirmagan yoki yer yuzida buzg'unchilik qilmagan bir odamni o'ltiradigan, u butun insonlarni o'ltirgandek bo'ladi. Bu qotillikning jazosining Allohning dargohida intayin og'irligini ko'rsatadi. Kimki bir odamning hayotini qutqizib qolsa, u butun insonlarning hayotini qutqizgandek bo'ladi. Bir insonning hayotini saqlab qolish barliq insonlarning hayotini saqlab qolganlik bilan barobardir. Bizning payg'ambarlarimiz Isroil avlodiga o'zlari da'vat qilayotgan ilohiy da'vatning haq ekanligining ochiq dalillarini olib kelgan edi. Ularga payg'ambarlar kelgandan keyinmi yanada ularning to'lisi Alloh buyurgan ishlarni qilmay, u harom qilgan ishlarni qilib, yer yuzida haddidan oshquchilardan bo'ldi. Allohga qarshi urush ochgan, uningga dushmanlik qilgan, uning ahkomlariga va uning payg'ambarining ahkomlariga qarshi chiqqan, nohaq odam o'ltirish, kishilarning mol-mulkini tortib olish qatorli qilmishlarni sodir qilib, yer yuzida buzg'unchilik qiladiganlarning jazosi shuki, ular o'ltirilishi yoki darg'a esilishi yoki o'ng qo'li bilan so'l puti kesilishi yoki boshqa yurtga polinib, tavba qilmaguncha shu yurtning turmusida jazolanishi kerak. Alloh belgilagan bu jazo ularni dunyoda rasvo qiladi. Agar ular qilmishlariga tavba qilib, amalini tuzatmasa, oxiratda ularga cho'ng azob bordir. Lekin yuqorqilarning ichidan sizlarning qo'linglarga tushishdan ilgari tavba qilib, yeninglarga kelganlar jazodan qutulib qoladi. Bilinglarki, Alloh bandalarining gunohlarini nihoyat mag'firat qiluvchidir, ularga nihoyat mehribondir. Ey Allohga, uning payg'ambariga iymon keltirgan va islom shariatiga amal qiladigan kishilar, oxiratda jannatga erishishinglar uchun Allohdan qo'rqinglar.
Allah razı bo'ladigan yaxshi amallarni qilish bilan uningga yaqinlik hosil qilishning yo'lini izlanglar. Allah yo'lida jihad qilinglar. Allahning bir ekanligini va uning nurliq shariatini inkor qilgan kofirlar yer yuzidagi barliq narsalarga, yana shuningdek bir hassa keladigan narsalarga ega bo'lgan va qiyomat kunining azobidan qutulish uchun uni fidya qilib bergan taqdirdimi, ularning bu fidyasi hargiz qabul qilinmaydi. Ularga alamlik azob bor.